Essential 4000 words ikkinchi kitobining birinchi uniti. Anxious xavotirlangan, tashvishlangan. Bu sifat bo'lganligi uchun to be bilan ishlatiladi. She was anxious about not making her appointment on time. U uchrashuvni vaqtida belgilamaganligi uchun xavotirlangan edi. Bu o'tgan zamonda bo'lgani uchun to be o'tgan was bilan ishlatilgan. Bu yerda make an appointment uchrashuv belgilamoq, on time degani o'z vaqtida degani. Nimadir haqida anxious bo'ladigan bo'lsa, anxiousdan keyin about keladi. About degani haqida. I am anxious about something bilan ishlatilishi mumkin. Awful juda yomon, bu ham sifat bo'lganligi uchun to be bilan ishlatiladi. Her performance last night was awful. O'tgan tunda uning ijrosi juda yomon bo'ldi, deyapti. Performance degani ijro, last night o'tgan tunda, last degani o'tgan, awful was to be bilan ishlatilgan, bu o'tgan zamon bo'lganligi uchun was. Hozir yomon bo'ladigan bo'lsa, her performance is awful deb aytgan bo'lar edi. Consist dan tashkil topgan degani, dan iborat bo'lmoq. Bu fe'l har doim bundan keyin of ishlatiladi. Of dan tashkil topgan degan ma'noda ishlatiladi. Today's choices for lunch consisted of pizza, hamburgers and hot dogs. Bugungi tushlik uchun tanlovlar, ya'ni ovqat tanlovlari nazarda tutilyapti. Pizza, hamburger va hot doglardan tashkil topgan edi, deyapti. Bu past simple da o'tgan oddiy zamonda ishlatilgan, shuning uchun ed qo'shilgan. Ed o'tgan zamonligini bildiradi. Bu consist to'g'ri fe'l bo'lganligi uchun consisted of, ya'ni pizzadan, hamburgerdan va hot dogdan tashkil topgan. Choice bu yerda tanlov, ya'ni vibur, today's, ya'ni bugunning ma'nosini biladi. Mana shu apostrophe is ning ma'nosini bildiradi. Lunch esa tushlik degani. Desire xohlamoq, istamoq. My sister desires a big house and lots of money. Mani opam yoki singlim katta uy va ko'p pul xohlaydi, deyapti. Lots of degani juda ko'p, money pul, big house katta uy, house uy, big esa katta. Bu present simple da ishlatilgan, uchinchi shaxs birlik bo'lganligi uchun my sister desire fe'liga s qo'shilgan, desires bo'ladi uchinchi shaxs bilan. Agar men xohlagan bo'lsam I desire deb aytilardi. Uchinchi shaxs birlikda he yoki she xohlasa she desires deb s qo'shaman. Eager chanqoq, sabrsiz, nimanidir bilishga sabrsizlik qilish. The man was eager to talk about the good news. Mana bu kishi yaxshi yangilikni aytishga sabrsizlik qildi, deyapti-da. Eager to talk degani aytish. Mana bu yangilik haqida aytishga sabrsizlik bilan kutdi, deyapti. Bu o'tgan zamon, bu sifat bo'lganligi uchun bu ham to be bilan ishlatiladi. Masalan, men ingliz tilini o'rganishga sabrsizman, chanqoqman desa, I am eager to learn English deb aytamiz. Household, oila a'zolari. Our household is made up of my father, my mother and me. Meni oila a'zolarim, otam, onam va mendan tashkil topgan, deyapti. Made up of degani, make of degani dan tashkil topgan degan ma'noda ishlatiladi. Our degani bizning. Intent niyat yoki maqsad, bu noun. Her intent is to visit Italy next summer. Uning niyati, uning maqsadi keyingi yozda Italiyaga tashrif buyurish. Visit degani tashrif buyurmoq. Landscape, landschaft yoki manzara. The landscape of the country is very green. Ya'ni the country, ya'ni davlatning yoki qishloqning ma'nosi ham bor buni. Landshafti juda yashil, deyapti. Green degani yashil, juda yashil. Bu sifat bo'lganligi uchun to be bilan ishlatilgan hozirgi zamonda. Of degani bu yerda ning ma'nosini beradi. Lift ko'tarmoq. The man tried to lift the box. Bu kishi korobkani yoki qutini ko'tarishga harakat qildi. Try degani harakat qilmoq. Nimadir bu o'tgan zamon bo'lganligi uchun try it ed qo'shilgan. Trydan keyin har doim fe'lni to'li shakli ishlatiladi. Try to do something. Load yuklamoq, bu ham fe'l. The man loaded the boxes into a truck. Bu kishi
yuk mashinasiga korobkalarni yukladi. Bu ham o'tgan zamon bo'lganligi uchun loaded yukladi deb aytilgan. Into truck, truck degani yuk mashinasiga yukladi. Lung o'pka. Having strong lungs is necessary for a healthy life. Kuchli o'pkalarning bo'lishi sog'lom hayot uchun zarur deyapti. Necessary degani bu yerda zarur, healthy life degani sog'lom hayot. For bu yerda uchun degan ma'noni bildiradi. Strong kuchli, bu have esa having bo'lishi degan ma'noda ishlatiladi. Motion ishora yoki harakat. The police officer made a motion with his hands. Politsiya ofitseri qo'llari bilan harakat, ya'ni ishora qildi deyapti. Make a motion, harakat qilish. With his hand, uni o'zining qo'li bilan. With degani bilan. Pace bu tempt. Nima qaysidir ish harakatini qilinishini tempti, surati. I ran the race at a slower pace than my friend. Men poyganida yugurdim, do'stimdan ko'ra sekinroq suratda, tempda deyapti. Slow, sekin, slower, sekinroq degan ma'noni bildiradi. Than degani dan ko'ra. Bu o'tgan zamon bo'lganligi uchun run emas, ran ishlatilgan. Run bu noto'g'ri fe'l bo'lgani uchun run bo'ladi. Polite bu odobli, aql hushli, muloyim degan ma'noni bildiradi. The boy was very polite. He behaved very thoughtfully. Bu bola juda muloyim edi deyapti. Bu sifat bo'lganligi uchun to be ishlatilgan o'tgan zamonda was. He behave degani o'zini tutish, qandaydir holatda tutish. Bu to'g'ri fe'l bo'lganligi uchun bu o'tgan zamonda ishlatiladi. Behaved deyapti. Very thoughtfully, ya'ni yaxshi, ya'ni o'ylab o'zini tutdi deyapti. Ya'ni o'zini yaxshi tutdi. Possess bu fe'l egalik qilmoq, ya'ni nimadir bor bo'lish. My uncle possesses 3 sheep, a chicken, a cow and a dog. Mani tog'am yoki amakim egalik qiladi 3 ta qo'y, tovuq va sigir va itga egalik qiladi deyapti. Ya'ni bor degan ma'noni bildiradi. Unda shu narsalar bor. Possesses uchinchi shaxs birgaliklik bo'lgani uchun s qo'shilgan possesses. Agar menda bor degan bo'lsam I possess deyman. Unda bo'ladigan bo'lsa he possesses deb aytaman. Buni biz have ni o'rniga ishlatsak bo'ladi. Have, ya'ni bor bo'lmoq. Have yoki have got ni o'rniga ishlatish mumkin. My uncle has got desam ham bo'laveradi. Rapidly juda tezlik bilan degani bu ravish, harakat tarzi ravishi rapidly. Mana shu li bilan tugagan gaplarni ko'pchiligi ish harakat tarzi ravishi bo'ladi. Ya'ni adverb of manner, bir ish harakatni qanday qilib bajarilganligini ifodalaydi. The train moved rapidly on the tracks. Train degani poyezd juda tez harakat qildi, ya'ni temir yo'l izlarida deyapti. Move degani harakat qilmoq. Bu to'g'ri fe'l bo'lganligi uchun o'tgan zamon past simple moved ishlatilgan. Remark ta'kidlamoq, bu fe'l. The teacher remarked on how quickly the students were learning. O'qituvchi ta'kidladi studentlarning qanchalik tez o'rganayotganini deyapti. How quickly degani tez, students were learning. Bu past continuous zamoni, studentlar o'rganayotganligini o'tgan zamonda. How degani qanday qilib o'rganayotganligi, qanday tez o'rganayotganligini ta'kidladi deyapti. Seek bu fe'l, qidirmoq, izlamoq. If I have a problem, I seek my sister's advice. Agarda menda muammo bo'lsa, men opamning yoki singlimning maslahatini izlayman deyapti, qidiraman deyapti. Ya'ni undan maslahat so'rayman deyapti. Advice degani maslahat. My sisters, men bu tutuq belgisi, ya'ni apostrophe s ning ma'nosini bildiradi. Have a problem. Have bu yerda bor bo'lish. Agar menda bo'lsa, bu mana shu gapni o'zi conditional, ya'ni conditional deb aytiladi grammatikasi. Bu ko'pincha zero conditional, ya'ni birinchi ikki taraf ham e'tibor beradigan bo'lsak, ikki taraf ham present simple da ishlatilgan. Shine bu fe'l charaqlamoq, nur taratmoq degan ma'noni bildiradi. Ya'ni yonuvchi narsalarga nisbatan aytiladi. Quyoshga nisbatan ham aytish mumkin. The candles are shining in the dark room. Candles degani shamlar qorong'u xonada charaqlayapti. Bu zamon, ya'ni hozirgi davomiy zamon, present continuous zamoni. Qorong'u xonada, dark degani qorong'u xonada, mana bu shamlar
charaqlayapti ma'nosida ishlatilgan. Spill to'kib yuborish nimanidir? Pastga to'kib yubormoq. I spilled the coffee on the table. Men kofeni stol ustiga to'kib yubordim, sachratib yubordim deyapti. Bu o'tgan zamon bo'lganligi uchun yana spilled ishlatilgan. Mana ko'rish mumkin. Kofeni stol ustiga to'kib yuborgan. Endi shu yuqoridagi so'zlar qatnashgan tekstni ko'rib chiqamiz. Ya'ni bu shu essentialning o'zining tekstlari. The 12 months, ya'ni 12 ta oy deyapti, ya'ni yilning oylari. The 12 months ko'plikda ishlatilgan, months o'zi oy. Bu yerda lar ma'nosini beradi. An awful woman lived with her daughter and stepdaughter in her household. Yomon ayol o'zining qizi va o'gay qizi bilan o'z oilasida yashadi deyapti. Live it yashadi o'tgan zamonda. Daughter qizi, stepdaughter o'gay qizi degani. Buni ya'ni yomon ayol, an awful woman o'zining qizi va o'gay qizi bilan uyida yashar edi. She possessed feelings of hate for her daughter Anna. U o'zini o'gay qizini yomon ko'rardi deyapti. Endi bu yerda possess egalik qildi, feeling degani hissiyot, ya'ni hate degani nafrat hissiyoti bor edi unda deyapti. Kima? O'zini o'gay qiziga nisbatan, for her stepdaughter. Possess endi egalik qilmoq. Bu o'tgan zamonda ishlatilgan. Uning ismi Anna ekan. Anna worked while her stepsister did nothing. Anna, ya'ni o'gay qizi ishlagani, ko'p ishlardi, qachonki uni o'gay sisteri, o'gay opasi hech narsa qilmasdi. Did nothing degani hech narsa qilmasdi. While degani davomida, vaqtida. On a cold January night, Anna's stepmother remarked, "Your stepsister desires flowers. Go and find some." Ya'ni sovuq yanvar tunida Annaning stepmothersi remarked aytibdi, ta'kidlabdi. Sani o'gay opang gul xohlayapti, ya'ni gullarni xohlayapti. Bor va bir nechasini topib kel deb buyruq beribdi. Anna wasn't anxious to walk through the chilled landscape. Anna xavotirlanmabdi, ya'ni sovuq landshaft bo'yicha yurish. Walk through degani bo'ylab yurish, through degani bo'ylab yurishga xavotirlanmabdi. Was not, bu yerda inkor shakli beradi, xavotirlanmagan. The cold air made her lungs burn. Sovuq havo, cold degani sovuq, air havo, sovuq havo uning o'pkalarini qizdiribdi, ya'ni sovuq bo'lganligi uchun. Burn degani qizdirmoq. Lungs o'pkalari. Made degani qilmoq, ya'ni qizdirish. Make something bu yerda sifat bilan ishlatiladi. She walked at a slow pace because of the snow. U sekin tempda, sekin sur'atda yuribdi. Walk degani piyoda yurish, yuribdi. Because of the snow, qor sababli. Because of degani sababli, because of something, qor sababli sekin yuribdi. Soon she saw a group of people. Tez orada u bir guruh odamlarni ko'ribdi. Saw degani ko'rmoq, see fe'lini, ko'rmoq fe'lini o'tgan zamon shakli past simple'da noto'g'ri fe'l bo'lganligi uchun see, saw uchinchi shakli seen bo'ladi. It consisted of 12 men. Ya'ni bu guruh 12 ta erkakdan tashkil topgan edi deyapti. Anna told them about the flowers. Anna ularga gullar haqida aytibdi. Told, tell aytmoq fe'lini o'tgan zamon shakli. Ularga gullar haqida, about degani haqida degani. One of the men said they were the 12 months and that they would help Anna. Ya'ni u erkaklardan bittasi aytibdi, ular 12 ta oy ekan. They were 12 ta oy ekan va ular Annaga yordam bermoqchi ekan. They would help degani yordam berish. January walked to her and made a motion with his hand. Yanvar u qizni yoniga yuribdi va qo'li bilan ishora ko'rsatibdi.
The days of the months passed rapidly until it was January's turn. Ya'ni oyni kunlari, days of the months, oyni kunlari tezda, pass degani o'tish, pass rapidly, tezda o'tibdi. Fevralni navbati kelgunicha, turn degani navbat, February's turn, until degani gacha. February also made the months speed up. Fevral ham oyni tezlashtiribdi. Speed up degani tezlashtirish, speed tezlashtirish, tezlikni oshirgan. Then March made the sun shine. Keyin then degani keyin degani March nimani quyoshni charaqlatibdi. Sun shine. And flowers grew in the fields. Va gullar dalada o'sibdi. Grew degani grow, o'smoq fe'lini o'tgan zamon shakli. Grew in the field. Field degani dala. Anna loaded her basket with so many flowers that she could hardly lift it. Ana basketini, ya'ni savatini juda ko'p gullar bilan to'ldiribdi, yuklabdi. Load degani to'ldirish. Va u zo'rg'a ko'taribdi. Hardly degani zo'rg'a degani, u zo'rg'a ko'tarib bildi. Could bu canni o'tgan zamon shakli, ya'ni qila olish. Lift ko'tarmoq, zo'rg'a ko'taribdi. Gullarni to'ldirgan va uni zo'rg'a hardly ko'targan. Then she gave a quick but polite thank you to the 12 men and returned home. Undan keyin u bu 12 ta kishiga muloyim va tez rahmat aytibdi. Give thanks degani thank you degani rahmat bergan, rahmat aytgan. Va uyiga qaytibdi. Return degani qaytmoq, o'tgan zamon bo'lganligi uchun returned bo'lgan. Home uy. She was very eager to show her stepmother all the flowers. U juda sabrsiz edi. Uni uyga onasiga barcha gullarni ko'rsatishga. Eager to show. Show degani ko'rsatmoq degani. Back at the house, she spilled the flowers onto the table. Back at the house, ya'ni uyida u gullarni stolning ustiga sachratib yuboribdi. Then she told her stepmother about the 12 men. Undan keyin u o'zining o'gay onasiga 12 ta erkak haqida gapiribdi. About degan haqida, told telni o'tgan zamon shakli. Anna's stepmother and stepsister went to seek the 12 months. Undan keyin Annaning o'gay onasi va o'gay opasi ketibdi. Went degani bu go'ni o'tgan zamon shakli. Go, bormoqni o'tgan zamon shakli noto'g'ri fe'l bo'lganligi uchun go, went, gone bo'ladi. Ya'ni nima qilish uchun? Bu 12 ta oyni topish uchun ketibdi. Seek degani topmoq, to seek degani uchun ketibdi. Bu yerda Annas degani, ya'ni ning ma'nosini beradi. Their intent was to ask for gifts. Ularni maqsadi, ya'ni mana bu step sister bilan step motherning maqsadi so'rash ekan, ya'ni sovg'a so'rash ekan ularning maqsadi. Was to ask for. Ask for degani so'rash. They looked and looked. Ular izladi va qaradi va qaradi. O'tgan zamonda look o'zi qaramoq degani va qaradi, ko'p qaragan. They became very lost. Ular yo'qolib qoldi. Become lost degani yo'qolib qolish. O'tgan zamonda become noto'g'ri fe'l. Become, became, become bo'lib ishlatiladi. And never found their way home. Va hech qachon uni uyga olib boradigan yo'lni topishmadi. Ya'ni uyga qaytib kelib bilmabdi. Way degani yo'l. Never hech qachon, found bu find, ya'ni topmoqni o'tgan zamon shakli hisobi. Hech qachon topib bilmabdi. Anna lived happily by herself. Va Anna baxtli yashabdi. Uning o'zi, by herself degani uning o'zi, yolg'iz o'zi, happily degani baxtli bo'lib yashabdi. Live it past simple bo'lganligi uchun live it qo'shilgan.